Bir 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 oy bo'lganda o'sha olinadi bu. Biz ana shunda ham ko'rmaymiz. Bir oy bir kunda. Ha, bu. Ya'ni intervyu boshlandi. Yo, bu bemalas olaver. Yo, bu piyoz bo'yicha mutaxassis. Yaxshi, baraka topinglar. Yaxshi ish. Bu O'zbekistonda sotmaysizlarmi buni? Rossiyaga. Rossiyagami? Ya, qoyil, juda ajoyib. Yaxshi. Rossiyani o'zida ham bo'lmasa bor, Lukna Pero dedi, ularda o'zi ancha rivojlangan-u, O'zbekistondan olib ketishi bu juda ham qiyin. Ha, O'zbekistonniki zo'r. Mana shu bog'lashayotgan g'urot, mana shu naq ketadi. Mana shuna qilib-a? Ya'ni beshta bo'ldi. Bizda buni bir kichkina bog'chasini, ha, beshta. Juda yaxshi. Mana shunaqa ketadi. Mana ketdi. Yaxshi. Ha, to'g'ri ham bor ekan. Bizda kesiladi, Rossiyanikida kesiladi. Bizda bozorda sotadiganini kesmasdan tomiri bilan olib chiqadi, bilasizmi? Ha, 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 shunday qilib olib chiqadi. Endi bizadigilar ja anaqada, bizda. Ha. Bizda bo'lmadi, qora tolam juda. Nimaga bo'lmadi? Iplanmadi edi bizda. Yo'q, piyozini yetishtirolmadinglarmi? Nima bo'ldi? Yetishtirolmadi edi. Rossiyada ko'proq senturion bilan qora tol ishlatyapti. Yaxshi, bilmaylar, yaxshi.